Salom, ovsinjonlar, bugun biz ajoyib kunni o'tkazdik. Otam pensiyaga chiqdi va birinchi pensiyalarni olgani munosabati bilan bizni, ya'ni ammalarim, amakilarim va ularning rafiqalarini, ya'ni amakini rafiqasini biz Andijon shevada moma deymiz. Sizlarda nima deyiladi, ovsinjonlar? Xullas, hammani olib Andijondagi tandir kabob restoraniga olib bordilar. Restoran shunaqangi chiroyli joyda joylashgan, tabiatni bag'rida, tinchlik, musaffo havo, xuddi oromgohga o'xshaydi. Otam o'z jigarlari bilan, ya'ni yaqinlarimiz bilan samimiy mehmondorchilik qildik. Bilasizmi, yaqinlar davrasida vaqt qanday o'tib ketganini ham sezmay qolar ekansiz. Suhbat esa zo'r bo'ladi. Ota-onangiz yoshligi haqida amaki-yu ammalaringizdan eshitish bu juda qiziqarli lahzalar. Unutilmas lahzalar. Ular yoshlikda qanaqa bo'lgani, qanaqa sho'xliklari qilgani, xullas hammasini aytib berishadi. Shunaqa uchrashuvlar chinakam dam beradi sizga, chinakam diydor beradi, duolar qilinadi, ko'ngillar to'ladi, xotiralaringiz boyiydi, judayam zo'r davra bo'ladi. Xullas, bugun shunaqa ajoyib muhitda yaqinlar bilan birgalikda bo'lib, ko'nglimiz to'lib qaytdik. Yana shunaqa baxtli kunlar ko'p bo'lsin, inshaalloh. Voy dod. Endi bu ishdan keyin Oyijon, kechira qoling. Xo'p. Jon, oyijon. Kechira qoling. E, qorang o'chsin. Bor, dab bo'l. Dab bo'l dedim. Qaynona qaynota bilan yashash bu eng zo'r hayot. Eng zo'r hayot. Buni bilmayman, kim qanaqa ko'rsatib beryapti. Men har doim aytaman, farzandingiz uchun pul to'lamaydigan eng zo'r soqchi bu qaynonangiz. Eng zo'r нянька bu qaynonangiz. Sizdan ham zo'r. Siz urasiz, siz tepasiz bolangiz, lekin qaynona eng zo'r нянька siz uchun. Tekin yana. O'sha farzandiga нянька yollagan nimalarni ham bilamiz, fojiali taqdirlarni ham bilamiz. Keyin eng qimmatbaho boylik maskani. Men har safar qaynonamdan duo olganimda shunchalik e'zoz darajam, shunchalik daromadim oshadi. Har safar qaynonamdan, qaynotamdan duo olsam, menga shunchalar zo'r bo'ldi. Chunki bizning ustozlarimiz shunaqa o'rgatgan. Va biz shu yo'l eng zo'r yo'l deb o'ylaymiz. Qaynonali kelin, qarqara kelin, qaynonasiz kelin, masxara kelin degan maqolni mag'zini mana endi chaqayapman, ovsinjonlar. Nimaga bunaqa deyotganimni video davomida o'zinglar bilib olasizlar. Super rejimda yoqib, changlatta bilan dugoni tutib, ishlarimni ham boshlab oldim. Zinalarim anchagina chang bosib ketgan ekan, barellar bilan qo'shib yaxshilab yuvib oldim. Orada podvalim eshigi ham qolib ketmadi. Ularni ham yuvib oldim, mana bu betonlarni ham yuvib oldim. Xullas, suvlarni urib-urib, orada darvozaxonam ham quruq qolmasin deb darvozaxonani ham yaxshilab yuvib oldim. Orada gullarim ham chang bo'lib ketib, changlarni yaxshilab sug'urib tushirib, yengillatib qo'ydim. Bu orada огород dagi gullarim ham ancha chanqab qolgan ekan. Ularni ham suvini quyib, sug'orib qo'ydim. Orada qizim menga yordamlashmoqchi edi. Supurgi ko'tarib ketayotganda qizim yordamlashib turar desam, bu tirranchi rosa suv o'ynabdi. Bugun suv bunni oqib qoldi, nimaga bunni oqyaptikin desam, rosa suv o'ynagan ekan. Mana u videoni ko'rayotib, nimaga bunni oqqanini tushundim. Xullas, o'zinglar tushunib olasizlar, gapim ag'dam-bag'dam bo'lib ketdi, o'rniga qo'yib olasizlar. Keyin shunaqa qilib, gullar, eshiklar, xullas, gullarga ham suv quyib bo'ldim, betonlarni ham yuvib bo'ldim. Keyin chang bo'lib ketmas, ana suv bo'lib qoladi-yu, uz bo'lib qoladi, suvlar qolgan. O'shalarni polotada artib oldim. Eng qaymoq joyi shu yerda, ovsinjonlar, ishinglarni qilib bo'lib, mazza qilib tomosha qilib rohatlanib o'tirasizlar. Orada ovqatga ham kech qolib ketdim. Ovqatni ham massavani shashib pishib solib qo'ydim. Sabzi piyozlar bir-biringlar bilan tanishib turinglar. Men yana ishim bor, xayr deb ketdim ularga. Kun qorong'i bo'lishiga qaramasdan дорожка larimni ham yuvib oldim. Yana oyijonim erta ishga ketsa, ishlarim o'shanday qolib ketadi. Bola qaragan odam yo'q. Oyijonim yo'qligida bola o'zimga qolib, ishlar o'zimga qolib, tushundim qaynonali kelin, qarqara kelin, qaynonasi masxara kelin deganini. Shu joyiga bitta yaxshi narsani aytmoqchiman. Bu qizlarga, hammasi turmushga chiqish arafasidagi qizlar, men turmushga chiqishimdan oldin bizda endi dadam bilan o'rtamizda bir xarid parda bor edi har doim. Turmushga chiqishimdan oldin kuyov navkar kelishiga 1-2 soat qolganda dadam sekin o'tirdilarda, keyin qizi, kuyov yaxshi yigit, yaxshi joy, ota-onasi yaxshi, ziyoli. O'ylama, na otasini obro'si, ya'niki onasini obro'siga qaraganim yo'q, ya'niki moddiy jihatiga qaraganim yo'q. Faqat o'zini insonligiga, o'qimishligiga qaradim. Lekin narsani hech qachon esidan chiqarmagan. Sen hech qachon kimligingni unutma dedi, aslingni unutmagin dedi. Biza sani Ikkita kiprigimiz orasida katta qilganmiz, ehtiyotlab katta qilganmiz. San ularga yer bo'lib xizmat qilgin, ular sanga osmon bo'lsin dedilar. Ammo har bir xizmating orqasida sani g'ururing tursin dedi, kibr emas, g'ururing tursin dedilar. Ochig'i, ha dedimku, o'sha payt tushunmadim bu gapni. Ishoning, 10 yillik turmushimdan keyin tushundim. Zo'r gapiribdi. Bu bizani ko'rayotgan ko'p turmushga chiqqan qizlarga juda ko'p tegishli deb bilaman. Ota onani tez qaritadigan ham farzand, tez o'ldiradigan ham farzand, o'lishiga yordam beradigan ham farzand. Juda ko'p tezroq o'lib ketishiga bolalar yordam beradi, qarashib yuboradi. Ota ona bolalar qarashib qo'yadi, yordamlashib qo'yadi tezroq o'lishga deb bekorga aytmayapman. Bu hech qayerda aytilmagan gap, bu odamlar ichidagi gap, ko'rib turib aytolmaydigan gap bu, Jasur. Chunki alami ko'p bo'ladi. Men senga shundalar qildim, yemadim, ichmadim, kiymadim, seni boqdim, seni mehring shu bo'ldimi, qayta qaytarish shu bo'ldimi degan ichidagi aytmagan alamlar odamni o'ldiradi. Aytgan alamlar chiqib ketadi. Bir gapni aytsangiz, tez aytib bersangiz, u tez chiqib ketadi sizdan. Chiqib ketdi, u ketdi koinotga. Osinjonlarim, bugun menda pomidor ko'chati ekish. Qani, tomosha qilinglar, qanaqa bo'larkan. Turbo rejimini yoqib, tez-tez ishlarimizni qilib olamiz. Qo'shiqlarni kuylab boshlaymiz. Go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh. Har kuni shunday go'zal tabiatdan bahramand bo'lish uchun sahifamga obuna bo'lishni unutmang. Ayolni eng katta qiladigan xatosi, erkakka nisbatan rahm qilishni boshlasa, o'sha payt bilingki, siz o'zingiz uchun erkakni, eringizni erkak sifatida rolini parchalab tashlaysiz. Siz erkakka, eringizga erkak sifatida hurmat qilmay qo'yasiz, chunki siz unga rahm qildingizmi, rahm bor joyda g'urur, iftixor bo'lmas ekan. Doim yodingizda tuting, ayollar, eringizga nisbatan qancha qiyin unga, qancha hozir qiynalyapti, bir qanchalik qanaqadir qiyinchilikdan hozir o'tyaptimi, g'ururlaning bundan, g'ururlaning. U harakat qilyapti, u shunchaki divanda yotib olib, "Meni boqinglar, hayot shu ekan, ishim yo'q" deyotgani yo'q. U harakat qilyaptimi, ana shu harakatini hech bo'lmasa e'tirof etish kerak. Rahmat sizga oilamiz uchun harakat qilayotganingiz uchun. Hech qachon bittada birdaniga katta pulga ochilmaydi odam, bittada birdaniga katta bir mansabga o'tira olmaydi. Zinapoya tarzida tasavvur qiladigan bo'lsangiz, zinapoya noldan boshlab sekin astalik bilan chiqish kerak va o'shanda qayerdadir ha shofyor bo'lsin, qayerdadir borib o'sha mashinada mashina yuvadigan shoxobchaga ishga kirsin, muhimi unda harakat bor. Mana shu harakatni tushuning, что bu yaxshi harakat qilayotgani zo'r. Va hech qachon rahm qilmang. Rahm qildingizmi, undan g'ururlanishni va eringizni erkak sifatida tan olishni mana shu yerda to'xtatasiz va uni, afsuski, bir hech narsaga qodir emas, hech narsa qo'lidan kelmaydigan inson sifatida tasavvuringizda shakllanishni boshlaydi. Osinjonlarim, kelinglar, sirlashamiz. Shu desanglar, "Ojonim, bugun ishga yetib, ertaga to'yga boraman, savatga qahlama tushgan, qatlama qilib qo'ying ertagalikka" deb qolsa bo'ladimi? Men qatlama qilishni bilmayman, deyolmadim. Bu juvon o'lgur ojonni oldilarida ip esholmay qoladi. Sizlarda ham shunaqami, osinjonlar? Xullas, nima qilarimni bilmay, oxiri Erjonim cho'ntagidan yordam olib turdim. Bitta opazanda opamdan iltimos qiluvdim. Yo'q demadilar. Xullas, kechga keling, tayyorlab qo'yaman, bo'pti dedi. Keyin kechga Erjon bilan birga bolalar mashinaga solib borib keldik. Keyin qatlamalarimni solib turguncha shartta sekingina videoga olib, man oshxonani videolarga olib oldim. Osinjonlarimga maqtanaman dedimda. Endi bu qatlamalar biram shirin ko'rinishi bo'lsa, yorvar yeyishim bo'pti, osinjonlar. Menga o'xshagan pazanda yo sazanda osinjonlarim uchun kursi ham o'tar ekan, onlayn, offlayn kurslari bor ekan. Birinchilardan bo'lib o'zim yozilib oldim, osinjonlar. Sizlar ham yozilinglar, billa o'qib o'rganib olamiz. Menga o'xshab parod bo'lib qolmaysizlar. Eng qiziq, Oyjonga nima desamkin, osinjonlar? To'g'risini aytaymi yoki o'zim qildim, Oyjon deb qo'ya qolaymi? Kommentariyga yozib ketinglar, osinjonlar, nima qilishimni.